O'zbekistonda ixtiro do'stlar, ixtiro nima deb o'ylaysizlar? Mana u telefonga e'tiborni qaratinglar. Ey do'stlar, mazzami qaringlar. Pul o'zidan o'zi ko'payapti, mehmon qaringlar. Yangilaysan, mazza qilasan, mazzami 212 ming bo'ldi. Yana bunday mazzami qaringlar. Yana mashalloh. Mashina qilib tursang 222 ming bo'ldi, qaringlar. Zo'rmi do'stlar, zo'rmi? Mehmon qaringlar 227 ming bo'lyapti, mana qaringlar. Ey, bu ham mayli, mana bu yerda qaringlar. Oh, 6 million bir. Oh, 227 million bo'lib qoldi. Bu nima deydigan bo'lsalaring, do'stlar, bu dangasalar uchun o'tirib olib, yotib olib, telefonni mana qilib pul topadigan biznes. Qanaqa biznes deydigan bo'lsalaring, trendda bo'layotgan biznes. Ya'ni men hozir mana aynan zborka qilishayotgan sexiga yetib keldim. Bu nima deydigan bo'lsalaring, bu o'sha mashhur moyka biznesi. Hozirgi paytda moyka biznesi bo'ladimi, yo'qmi? Suvlar narxlari, mayqalib Alo, kachatdan olayotgan suvni ham narxini oshirib yuborishdi. Shu gap rostmi, rostmasmi? Shunga ham endi soliq to'layotgansan, yerdan olayotgan suvingni endi yerdan quyib yuborayotganing. Shuni kommentariy yozib qoldinglar, sizlarda o'shunaqami, yo'qmi? Endi bu ixtirosi nima ixtiro deydigan bo'lsalar, hozir men buni ichini sizlarga ko'rsatib beraman. Hozir buni Jamshid akam pastda ishlab chiqarishga alaq bermaylik. Pastda polni boks olib tushuntirib beraylik. Ketdi Jamshid akam oldiga. Do'stlar, mana hozir Jamshid akam oldiga keldim. Polni mana shu savol javob qilamiz. Men haligi Toshkentda nima Impexmi, Indexmi, bir bola bir bola degan bozor ekan. To'g'ri aytgan bo'lsam kommentariy yozib qo'ydinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p, Jamshid aka, mana shu matoimizni savolni beraman i sizga savol javob beraman. Moyka biznesi o'zi o'xshayaptimi, yo'qmi? Keyin birinchi bo'lib do'stlarga men ixtironi maqtanib qo'ydim aka, haligi soqoli. O'sha ixtiro nimaligini o'zingiz tushuntirib ko'rsatib bering do'stlar. Bo'l, assalomu alaykum hammaga. Hozir mana vaqtiga yetganini bildiryapti bu. Bizda shu summasi tiqilgandi. Bepul kutish vaqti tugayapti, ya'ni hozir qaysidir knopkani bosib, demak, ishga tushirib, misol uchun bemalol foydalanish mumkin. Misol uchun shunda xodim nima edi, samoyka yuvuvchilarda puli tejaladi. Ya'ni paqqa o'zi tugab suv o'zidan o'zi pul tugab qolmaydi, vaqt tugayotganini bildiradi. Xo'p. Endi ana ixtiro, ya'ni pul tushiradigan narsa bu klik programmasi deysiz-a buni? Shunday. Hozir mana bizada telefonda demak ko'rib tursa bo'ladi, analitikasi bor. Demak, ko'pchilik samoykachilardan farqli ravishda siz o'sha samoykangizga kirgan har bitta summani ko'rib turishingiz mumkin. Misol uchun hozir demak 317 ming so'm pul tushgan. Demak, shu o'tgan kuni bu 500 ming so'm bo'lgan va shu hafta 800 ming, 6 million bu misol uchun hozir oyi 12-chi kuni bo'lsa 6 million daromad qilgan. O'rtacha misol uchun 18 million daromad qiladigan tochka bu. Nechta boks bor edi? Bu yerda 4 ta boks bor. 4 ta boks bor. Ha, shu viloyatda, ya'ni viloyatda ham o'rtacha mana shunaqa daromad qilsa bo'ladi. 4 ta boksni onlayn ravishda nech pul qancha ketyapti, nech pul kiryapti, nech pul klik bo'lyapti, hamma uni ko'rib turadi. Hamma uni ko'rib tursa bo'ladi. Keyin bitta narsa do'stlar, menga yoqqan narsa bu ixtiro deganim klik. Klik bu hammada ham yo'q ekan, to'g'risi aka. Buni biz 1 yil oldin o'sha samoykalarga borganda muammo bo'lgan, o'zimiz maxsus model yasab berganmiz va hozirgi kunda mingdan ziyod samoykalarga, ishlab turgan samoykalarga o'zimiz qo'yib berganmiz. Buni o'zlaring yasagansiz. Bunda o'zimiz ishlab chiqqanmiz. Bagelim uni ko'rdingiz, ixtiro mana u. Do'stlar, Xitoydan kelmayaptimi, o'zlaringiz ishlab o'zimiz demak, hamma dizaynni qilib, hozir Artel bilan hamkorlikda buni chiqarganmiz. Mana 2p.uz yozilgan. Bu bizani demak, analitika proyektimiz. Do'stlar, mana shu ixtiro uchun ham doholasi sekin-sekin uni Elon Musk'dan ham o'tib ketamiz. Inshaalloh. Like qo'yib, akamizga like qo'yib, kommentariyga maladesi yozib qo'yinglar. Sabab oldin bunaqa narsani faqat chinapantaradan qilardi, to'g'risi. Hozir mana o'zimizda mahalliy nimalarda shuni ishlab chiqarib, shu narsani qilishga imkon bo'ldi. Buni nimaga ulagansizlar? O'zlaring qilib samoykalarga ulanadi. Bu shu ishlab turgan samoykalar uchun. Hozir o'zimizda mana promoy ko'pchilik so'ragan o'sha bizada mana shu qo'shimcha modullarsiz, muammolar bo'lmaydigan plata so'ragan uchun o'zimiz yig'ganmiz. Bu promoy brendi ostida. O'zimiz demak internetda ishlaydi, analitikasi ichida va samoykani polni boshqaradigan platasi. Bu ham o'zimizda yig'ilyapti. O'zimiz ishlab chiqarib, turli xil brendlarga va o'zimiz ko'pchilik so'raganlarga o'sha qo'yib berib, o'rnatib kelyapmiz. Samoykalarda asosiy muammo bizda shu bir yil davomida mingta samoykani ichini ochib, ulardagi
muammolarni ko'rib, bu platani ishlab chiqqanmiz. Hozir mana rasmlarni ko'rsatamiz. O'sha ekranga rasmlarni chiqarib berasiz. Ko'pchilik sammoykalarda ichini ochganimizda yig'ilishi nostandart. Ya'ni Rossiyadan keladi plata, Xitoydan keladi, Turkiyadan keladi, har xil joylarda platalar bir-biriga, masalan, uchun ko'proprionlik boshqarish uchun, ekran boshqarish uchun alohida-alohida platalar, har xil platalar birgalikda qo'yilgani hisobiga aniqlik, aniq bir standart yo'q. Simlar ko'p, pul olyapti bilan ko'pchilik uzib qo'yadi, bir 3-4 marta ochib platani kuydirib qo'ygan holatlari bo'lgan. O'sha muammolarga yechim qilib, hammasini bitta platada hal bo'ladigan qilib o'sha sammoyka yig'ganmiz. Hozir buni ham ko'rsatamiz do'stlar. O'zlaringizga bu o'zimizniki, ha, misol uchun bu hozir shu pulli nimada turdi. Buni ichini ochib ko'rsak bo'ladi. Mana hozir ichini ko'rsanglar, ichida oddiy, ya'ni bitta plata, bu ham Wi-Fi da ishlaydi, ham SIM kartada ishlashligi mumkin va klik onlayn to'lov tizimi mavjud va analitika mavjud. Ya'ni ko'pchilikda muammosi puli bor, misol uchun Rossiyada boshqa joyda ishlaydi, o'zi biznes egasi boshqa vazifa qiladi, samoka biznesini qurgan. Buni qurganda o'sha moykadagi daromadni kuzatib turish imkonsiz edi. Hozir bu yechimlar bilan ular bemalol telefonda, o'zining telefonida bexavotir o'sha mana shu o'zimizni programmamiz orqali har bitta box, bu o'zining nastroykalari bor. Har bitta boxga tushgan pulni ko'rib turishi mumkin bo'ladi. O'zini mana bu demak programmamiz ichida har bitta box bo'yicha analitika olsa bo'ladi. Buni Excelda tashlab olsa ham bo'ladi va o'shanda vaqt mobaynida qancha daromad qilyapti, o'shalarni hammasini ko'rib tursa bo'ladi. Va shuningdek, misol uchun sammoykalarda tez-tez, misol uchun qaysidir joylar buzilib qolsa, именно qaysi box qancha vaqtdan beri ishlamayapti, xuddi o'shalargacha ko'rsatib turadi. Endi aka, bitta muammo, hozir suvga soliq chiqdi deyapti. Endi suv 3 barobar, 5 barobar qimmat bo'lib ketdi deyapti. Shunda ham foyda bormi? Albatta, sammoykalarda shunaqa bo'ldimi haqiqatan ham? Bu 2025-yildan shu kuchga kirmoqchi bu qoida, qonun. Endi suv misol uchun tonnasi, bu tonnasi shunchaki demak oshirmoqchi bu va shahar hududlarida va uni maxsus o'zini o'sha standartlari bor, kanalizatsiya va boshqa nimalarga oqizish qanaqa ishlari bo'yicha endi shunaqa bor hududlarda bu ishlaydi va shunday bo'lgan taqdirda ham sammoykada o'rtacha demak daromad 70% xaraj, foyda 70%, daromad 70%, xarajatlar 30%ni tashkil qiladi. Misol uchun bu suvga, penaga, nanoga, tok, arenda, o'sha xarajatlar o'shuncha atrofida tashkil qiladi. Va shuningdek bu demak narxlar o'sishi o'z-o'zidan xalqqa ozroq bildiradi. Ya'ni sammoykalarda oldin 5000 bilan yuvib ketish imkoniyati bo'lsa, endi 10000 bilan yoki 7000 bilan, misol uchun bir choy qimmatroq bo'ladi. Ozgina qimmatroq bo'lishi mumkin. Chunki narx oshiriladi, iloji yo'q. Lekin baribir ham bu oddiy xalq shu foydalanuvchilarga ham, mashinani samokatni foydalanuvchilarga ham, biznes egalariga ham baribir ham foydali biznes, sababiki O'zbekiston changli chang hududga kiradi va bu yerda mashinalar tez-tez, misol uchun haftada bir chang bosib nima kir bo'lib turadi. Bunda ha deb 50-60 mingga to'liq samoka qilish bu odamlarga ham, moykalarga ham qiyin. O'sha uchun sammoykada 5000 bilan 10000 bilan bir karcha urib, misol uchun yuvib ketish mumkin bo'ladi. Zo'r. Endi sizlar sammoykani misol uchun necha bilan o'zlaringiz bor ustanovka qilib berasizlar hamma yo'g'ini? Hozir bizada 5 tali mana shu funksiyamiz bor. 5 tali, 6 tali funksiyalarimiz bor. Mana bu 8 taligacha qilishimiz mumkin knopkalarni. Bu sammoyka biznesini egasini xohish istaklaridan kelib chiqib. Misol uchun chekka hududlarda demak o'sha 4 tali ham knopka qo'yish mumkin. Bu oddiygina voda, pena, vosk, nano bo'ladi. Misol uchun aktivni ximiya bilan osmos balki ishlatmasa qo'ymaslik mumkin. Bu funksiyalarga qarab pullar razinsa qiladi. Bizda misol uchun 3400 dan boshlab 3800gacha knopkalar qo'shilmasligiga qarab farq qiladi. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Misol uchun 4 tali knopka 3400ga demak joyiga borib o'rnatib berishi bilan biz boksga 1 yil garantiya beramiz va servisga garantiya beramiz. Servis garantiya nima kiradi? Misol uchun ko'pchilik ishlatganda bu qanaqa pistoletlari, motorlarda qanaqadir muammolar bo'lsa, o'sha zapchasini misol uchun olib bersa, biz borib almashtirib berishimiz mumkin bo'ladi. Buni ichiga har bir zapchasiga biz garantiya beramiz, chunki bu to'liq o'zimizda chiqadi. Har bir zapchasi, ya'ni har bir relesida nimadir muammo bo'lsa, 1 yil davomida o'zimizning hisobimizdan
alishtirib beramiz. Pul ichiga tushar ekan. Pul ichiga tushadi, to'dalanaveradi. Taxlanadigandan buni sal yaxshiroq. O'zim o'ylab to'xtabdim, yana o'qib ketmasam hozir. Adashyapman do'stlar. Pul taxlanaveradi, buni buzib olib ketish, bittamtasi buzib o'g'irlab ketmaydimi kechasi? Yo'q, bunda o'zini kalitlari bo'ladi. O'sha kalitlari o'sha baquvvat kalitlardan bo'ladimi? Shunday, ha. Va o'sha sammoykada ko'pchilik o'sha analitikani ko'rib turib ham, misol uchun bemalol qanaqa sum qayerga ketayotganini ko'rib tursa bo'ladi. Hamma ko'rib turadi. Ko'rib turadi, shunday, ha. Xo'p. Endi demak 3600 da nima qildi? O'rtacha ozman. Lubay oldini o'zini boshqa misol uchun sammoyka olib sotaman deganlarga ham orzuroq beraman dedingiz. Va brendini ham urib beraman dedingiz bunday qilib, to'g'rimi? Shunday, hozir ko'pchilik sammoykan platalarini Rossiya, Xitoydan, Turkiyadan olib kelyapti. Biz O'zbekistonda shu o'zlariga moslab, o'zimiz shu moslangan platalarimizni berishimiz, sotishimiz. O'zimizni ishlab chiqargan platalar. Yo'kida ko'pchilik motorlarini, motorlar 90%, 99% bir xil motorlar hammasi, misol uchun Turkiyaniki, pistoletlar Germaniyaniki, pompalar Italiyaniki bo'ladi. Va miyasida farq qiladi. Miyasini ko'pchilik yig'ganda o'sha tajriba tarafdan, misol uchun har xil xato kamchiliklarga yo'l qo'yish mumkin. Bizda standart bor. Bizda bemalol mana shu moykani boksini yig'ib berishimiz mumkin. Shu moyka sammoyka o'rnatayotgan do'stlarimizga bizaga hamkorlikda. Demak, o'zaroq qilib beradi mashinalarni sotib. Bular o'zini non qiladigan qilib. Albatta, bularni o'zini o'sha o'zlariga kelishtirib, price list tashlaymiz aloqaga chiqsa. Xolisi o'zini brendini o'zini yorga. Brendini qo'yib, ha, o'zlariga qo'yadigan qilib o'sha o'rgatamiz. Ustanovkan standartlar bor bizda. Standartlarimizni beramiz. O'shalar bo'yicha o'rnatib, xudo xolasa, ham demak, ustanovkadan daromad qilishligi mumkin, ham o'zligini brendida bemalol, misol uchun, hech qanday muammolarsiz ishlashi mumkin. Chunki o'zlari Rossiya boshqa joydan plata olib kelib qo'yganda ko'p muammolarga duch kelish mumkin. Bunday muammolar ularda xudo xolasa kuzatilmaydi. Xo'p. Endi mana misol uchun hozir taxminan 3 ta boks qo'yadigan bo'lsa ham 3,5 mingdan ketganda ham necha pul? 9 000, 10,5 ming ketyapti. Bu bonusiga plus endi haligi devor pevor remont remonti bilan bir 15 ming, 20 ming atrofida bo'lib qolar ekan. Qanchada o'zini o'zi oqlaydi? Birinchi ochishi sammoyka bundan 4 yil oldin, birinchi ochilgan paytlar 4 oyda qoplagan joylar ham bo'lgan. Lekin hozir 1,5 o'rtacha 1,5 yil ketyapti. 1 yil 1,5 yil. Sammoyka o'zini oqlashga 1 yil 1,5 yil ketyapti. Sababiki o'sha konkurensiya ko'paygan va o'sha soliq, suv soliq, boshqa nimalar ham ozgina oshgan. O'sha hisobiga. Demak, o'rtacha 1-1,5 yilda o'zini oqlayapti. Demak, agar yaxshi gavjum joy, konkurentlar kam joy bo'ladigan bo'lsa, demak, tezroq oqlash kerak. 1 yilgacha ham oqlashligi nimasi bor, ha. Oybek aka, mana biza bundan oldin tepada videodan pastda bizani Promoy YouTube kanalida ko'rsa bo'ladi. 10 ta xato degan video qilgan edik. O'sha yerda aytgan edim, misol uchun o'sha vaqtlarda sammoyka rostdan qimmat edi. 4-4,5 ming o'rtacha Toshkentda shu yaxshi sifatlilarni ham qo'yatdi. O'shanda biz aksiyada 3600 ga 5 talik standart funksiyamizni qo'yib, o'sha aytgan edik. Ko'pchilikka ma'qul bo'lib, ko'pchilik o'sha qo'ydirib qolgan edi o'sha vaqtda. Hozir sizning kanalingizdan kelgan akalarimizga mana 6 ta knopkali funksiya. Buni endi mana bu Osmos bilan, masalan, Osmos o'zini filtri bor, alohida olinadigan narsa. O'shalarni olsa, ha, oldin 5 talik 3600 ga qo'yib biz narx tushirgan edik. O'shanda ko'pchilik boshqa sammoygachilar ham 4400 dan 3600, 3700 gacha narxga tushdi. Bizadan nima, konkurensiya bu raqobatda bo'lgan yaxshi xalq uchun. Hozir sizning kanalingizdan kelgan mana shu nima qo'ng'iroq qilgan hamma yurtdoshlarimizga biz 3600 ga 6 ta funksiya qo'yib berish, ha, qilib beramiz. 2 tadan boshlab ustanovkasi ichida. Agar 2 talik joyi bo'lsa, ustanovkasini shunda joyida borib qilib beramiz. Javob. Javob. Erkachasiga do'stlar. Erkachasiga. Mana shu gapni screenshot, mana shu joyda video zaps qilib jo'natasiz agar u deydigan. Uyda bo'ldi desa, aka qo'l berib kelgansiz deb aytasizlar, to'g'risi. Ha, bu o'zi atak 3600 ga faqat 5 taligini qilib beradi. Endi bu dastlabki ustanovkasi O'zbekiston bo'yichami yo'q? O'z butun O'zbekiston bo'yicha joylarga borib, 2 tadan boshlab ustanovkasi ichida borib qo'yib berib, bir ishlatib beramiz. Va shuningdek 1 yillik bizada mana bu analitika xizmati o'zi sammoykalarda, chunki bu yerda serverlar turib boshqa bo'ladi, bu kamroq summa, oyiga to'lanadigan summasi bor. 1 yillik abonentskiy plata ichida bo'ladi. O'zini shu oilaviy korxona yattitilari bo'lsa, klikka dagovor qilib, birdan klikini o'rnatib, shu yerda olib borib ishlatib beramiz. Birinchi kundan ular bank shotida pullar tushib turadi, xolisa. Xo'p, qarang.
Demak, klik. Endi anu siz aytayotganing 1 yildan keyin to'lov qancha bo'ladi? Palon pul bo'lib ketmaydi, 50 ming, 100 ming. Yo'q, yo'q, qarang. Obunani obuna plan nima uchun to'lanishini aytaman. Obuna bu misol uchun hozirgi dasturda ko'rgan dastur. Endi do'stlar, programma, kompyuter ishlayapti hozir bu, kompyuter ishlab turibdi. Shunday, shunday. U serverda joylar bor, programmistlar maxsus xodimlarimiz bor. O'sha musammo o'kalardagi nimalarni shu analitika tizimini ishlab turishiga javob beradigan dasturchilar bor. O'shalarni hammasini xarajatlari uchun, lekin bu samoykalarda shu analitikani doimiy ishlab turishini ta'minlash uchun xullas o'zining maxsus xarajatlari bor. O'sha uchun bizga eng minimal deng qilib oyiga atigi 30 ming so'm. Bu kuniga 1000 so'm degani. Ha, kuniga 1000 so'm. Bu bitta boksni sizga 24 soat har bitta kirgan summani siz uchun hisoblab analitika qilib beradi. 30 ming so'mga oyiga bunaqa buxgalter yo'q, topolmaysiz. Topolmaysiz. Hozir 30 ming so'mga sizga necha pul topayotgan, necha pul qolayotgan, hamma hisoblab beradigan buxgalter yo'q, do'stlar. 100 ming so'mga ham topolmaysiz unaqa buxgalter, to'g'risi. Demak, bemalol, demak 1 yil bepul. 1 yil bepul. 1 yil bepul, do'stlar. 1 yil bepul ham qo'yib berarkansizlar. Xo'p, do'stlar, menimcha hamma savollarga javob berdim. Navoda savollarga javob bermayotgan bo'lsam, akam o'zlarining kanallari bor, videoda o'zlarini o'sha 10 maxsus bitta video qilganlar, yana ham to'liqroq ma'lumotlar berilmay qilganlar. O'sha videoni pastda opisaniyaga kommentariy qilib qatirib qo'yaman. Kirib o'tib ko'ringlar. Foydali juda ham video. Ko'p savollarga javob olasizlar. Moyka ochmoqchi bo'layotganlar, moyka ochib bo'lganlar, ish yurgizayotganlarda juda ko'p muammolar haqida gapirgan. Men endi o'zim tushuncham bo'yicha savol berdim do'stlar. O'tda men bermagan savollarda ham ko'p odamga javobini berib ketganlar. Shunday. Oybek aka, men to'ldirib o'taman. Agar kanalingiz pastiga Telegram kanalimizni, grupamizni qo'ysak, shu yerga o'tib, bemalol o'sha nima izohlar degan joyda Telegram kanalimizga qo'shilib, savollar berishlik mumkin. Har qanday savoliga qo'ldan kelgancha javob beramiz. Agar sam mokez bo'lib klik qo'ymoqchi bo'lsangiz ham, agar siz samni ochmoqchi bo'lsangiz ham, agar misol uchun bizda hozir mana Ketipada ko'rdingiz, seximizda bannerlargacha qilib beramiz va samoyka bilan shug'ullanayotgan akalarimizdagi bokslargacha, xudo xolasa samoyka bilan bog'liq hamma muammosini qilib berishadi do'stlar. Hal qilamiz, harakat qilamiz. Va yana bir muammo, o'sha yana bir to'ldirmoqchi bo'lgan narsamiz, samoyka qurayotganda o'sha albatta mana bu 10 ta xato degan videomizdagi xatolarni qilmaslikka harakat qilinglar. Yana o'sha tajribadan yana ozgina kelib chiqib, misol uchun ko'pincha ko'pchilikda bo'layotgan xato, endi samoga qo'yganda ximikatlarga e'tibor bermang aka. Ximikatlar misol uchun suvni qattiqligiga qarab ozgina farq qiladi, boshqa qiladi. Yana bir yaqinda bir bo'lgan muammo, benzin kanistr bor-ku, o'shanga solgan pena aktivni ham u yerda reaksiyaga kirishib ketgan, ya'ni benzin bilan. Va u motori buzib qo'ygan misol uchun. Mana shunaqa holatlar bo'lmasligi uchun albatta har bitta qo'shilayotgan 10 ga 1 qo'shilamiz, misol uchun 1 litrga 10 litr suv qo'shib, yana motor suv aralashtirib beradi, moykaga chiqarib beradi. Shu har bitta ximikat solayotganda o'zini maxsus toza idish bilan solsa, xudosi unaqa muammolar bo'lmaydi. 1-2 ta shunaqa, demak, muammolar bo'lgandan keyin, bizaga chiqqandan keyin, hozir mana shu ni ham qo'shib o'tmoqchiman. Va albatta, tepa shu videoni to'liq ko'rib chiqsanglar, hamma savolingizga hozir javob olasizlar. E'tibor uchun rahmat, Oybek aka, salomat bo'ling. Sog' bo'ling, Oybek aka, sizdan telefon qilasiz bemalol ekran nomeriga. Rahmat, e'tibor uchun.